Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qiz tug'may o'laymen. Qariganimda shu isnod ham bormidi boshimda. Sojida xola ro'molining uchi bilan ko'z yoshlarini artib, yerdan bosh ko'tarmay gapirardi. Bilmasam quda, kelindan shuni kutmagandik biz ham. Uchta bolasi bora, nahotki uch bolang ham ko'z oldinga kelmadi, deyman o'tirgan joylarim bilan kuyib kulim ko'kka sovrilib. Yana bir og'iz kechirim ham so'ramaydi. Odamni aqldan adashtirmasin ekan-da. Qudasining gaplari shundoq ham ezilayotgan yuragiga hanjardek botib, Sojida xola izillab yig'lab yubordi. Akalari o'ldiramiz. Bizga bunday singilning keragi yo'q deyishyapti. O'sha gaplar chiqqandan keyin dadasining qon bosimlari ko'tarilib, bir tomonlari ishlamay qolganidan xabaringiz bor. Nima qilay? Qonimizda bundaylar yo'q edi-ku. Quda bo'lmish, qudag'ay xotinning zorillashidan o'ksinib ketdi. Ona boyoqishda nima ayb? Qaysi ona farzandidan notinch bo'lishni, bolasining oilasi buzilib sarson bo'lishini istaydi? Hech biri. Yoshlarda tavfiq bo'lmasa kattalarda nima ayb? Ko'nglidan shu gaplar kechib, Sojida xolaga xayr-xoh tikildi. Quda, ular ajrashishmaydi. Hozir bu sharmandalikni o'zaro ikki xonadon bilamiz. Yopiqlik qozonni yopiqligicha qoldirish ham o'zimizning qo'lda. Men bu yerda faqat nevaralarimning taqdirini o'ylayapman. Qudasini kuzatib qaytgach ham Sojida xolaning ko'z yoshlari tinmadi. Idishga qaynatib sovutilgan suv olib, erining dorilarini ichirish uchun ichkariga kirib ketdi. Ajrashaman dedi. Qanday qilib menga xiyonat qilgan xotin bilan yashayman? Hayot odamga bir marta beriladi. Shurat alam bilan qo'llarini mushtdi. Seni yaxshi tushunib turibman, o'g'lim. Lekin bir emas, uchta bolang bor axir. Erkak kishining g'ururi farzandlari. Erta bir kun farzandlaring o'ksinib yurganini ko'rsang pushaymon qilmaysanmi? Agar ajrashmasang, bu sirni hech kim bilmaydi. Ajrashadigan bo'lsang, siring ochilib sha'ning toptaladi, o'g'lim. Shodiyor aka o'zini o'rtayotgan og'riqli o'yini o'g'liga tushuntirganicha ming bir azobni boshidan kechirdi. Shuhrat yalt etib dadasiga qaradi. Dadajon, axir u kallasiga kelgan gapni aytmoqqa og'iz juftladi-yu, negadir o'zini to'xtatdi. Ko'ngilni qanday aldayman, dadajon? Xiyonatkor xotin bilan bir tom ostida yashash, bir uyga kirib chiqishning o'zi bo'ladimi? Shuhrat keyingi gaplarni past, istirobli tovushda aytdi. Shavkat aka o'g'lining ham ajrashgisi yo'qligini payqab, biroz taskin topganday bo'ldi. Ammo kelinichi, kelini ham xatosini anglab, uzr so'rab kelarmikan? Xotin degani ham yanglish qadam bosib, ham yana qaysarlik qilib turib olsa, odamlarga nima bo'lgan o'zi? Shuhrat Layloni talabalikning birinchi kunlarida yoq yoqtirib qolgandi. Gapirganda kishi ko'ziga tik qaramaydigan, biror gap so'rasangiz, uzun, oppoq barmoqlarini o'ynab, yonoqlariga qizillik yugurib, iymanibgina so'zlaydigan qizni kuzatib yurib, ikkinchi kursni bitirar arafada unga ko'nglini ochdi. Qizning ham yigitga moyilligi bor ekanmi? Shuhratning izhorlarini jilmayib qo'yish bilan qabul qilgan bo'ldi. Sevgi to'la kunlar, ahdu paymon, sog'inch, rashk va muhabbat rishtalari kundan kunga bir-biridan kuch olib, tahsildan keyin munosabatlarni nikoh bilan mustahkamladilar. To'ydan keyin Shuhrat ish taqozosi bilan tez-tez xizmat safarlariga borib turar, Laylo kelinlik, rafiqalik xizmatidan oshinib, egallagan kasbi bo'yicha ishlay olmadi ham. Shuhrat ba'zida usmoqchilab, rafiqasidan ishlamayotgani uchun o'ksinmayotganini so'rasa, Laylo jilmayib, oldin rafiqalik burchimni, kelinlik vazifamni, onalik kasbimni qoyillatib bajarishni o'rganay. Ana undan keyin o'qigan soham bo'yicha ishlarman degandi. Shu birin-ketin tug'ilgan bolalar uy ro'zg'or ishlariga ko'milib qolib, ish ham, diploma ham esidan chiqib ketdi. Hammasi bir tekisda ajoyib kechayotgandi. Nimadir bo'lib, baxtli oilaning musaffo osmoniga qora bulut ko'lanka soldi. Qora bulutki xonadon shaniga bir umrga soya soladigan, isnodi boshni egib,
yuzni qora qiladigan. Oyjon, hech bo'lmasa siz menga ishoning. Men xiyonatkor emasman. Vijdonim toza mening. Laylo zo'r berib onasiga gap o'qtirishga urinardi. Sojida xola ho'ngragancha yig'lab yubordi. Vijdoning toza bo'lsa, pokligingni isbotlaginda uyinga borib o'tir. Bolalaringni sarson qilma. Bevalikning qiyinchiligi qursin. Axir qaynotang bir necha marta keldi-ku. Yana nima kerak senga? Oyjon bilan Shuhrat akam menga ishonishmayapti. Go'yoki men xiyonatkorman. Go'yoki men boshqa erkak bilan don olishyapman. Biz qaysi zamonda yashayapmiz, oyjon? Nahotki erkak bilan ayol do'stona munosabatda bo'la olmasa. Xo'sh, sinfdoshim bilan do'stona gaplashsam, uchrashsam buning nimasi yomon? Shunga shuncha vahima qilish kerakmi? Ona qizining gaplariga toqat qila olmay qoldi. Uyat emasmi, bolam? Men do'stona uchrashyapman. Uchrashsam nima bo'libdi deyishingning o'zi sharmisorlik emasmi? Shu bir og'iz gaping bilan xiyonatingni tan olyapsan-ku. Biz o'zbek ayolimiz, qizim, musulmonmiz. Biz uchun bir paytlari birga o'qigan sinfdosh yigit tugul, hatto erimizning yaqin qarindoshlari ham bizga nomahram sanaladi. Nomahram ayol bilan nomahram erkakning xufiyona uchrashuvi zinoga eltadi. Sen shu gaplaringni o'ylab gapiryapsanmi? Ering yo'qligida undan beruxsat, beso'roq allaqayoqdagi sinfdoshing bilan uchrashib yurishing seningcha xiyonatga kirmaydimi? Layloya, qizginama, shunday chiroyli baxtingga o'zing dars ketkizib o'tiribsan-a? Yana iddaolaring ortiqcha. Sendan shunday axloqsizlikni kutmagandim. Laylo indamadi. Shu topda u o'zicha haq edi. Shunday odamlar orasida, shu muhitda tug'ilganimga rozi emasman, deb o'ylayotgandi u. Erkak bilan ayol deb ajratish qayerdan chiqqan? Odamlar qachon bir-biriga inson sifatida qaraydi? Juvon shu xayollari bilan harchand o'ziga taskin berishga urinmasin, ko'nglining bir chekkasi hijillanib turaverdi. Ko'nglidagi g'ubor hadeganda tarqalavermagandi. Qo'l telefonidan qandaydir raqamlarni terib qo'ng'iroq qila boshladi. Farida, yaxshimisan o'rtoq? Vaqting qanaqa? Biror joyda o'tiraylik. Juda kayfiyatim yo'q. Biroz chalg'irmidim? Naryoqdan tasdiq javobi bo'ldi chog'i. Laylo telefonini o'chirib kiyinishga tushdi. Oyi, men biror soatlarda qaytaman. Farida bilan ko'rishmoqchiman. Ezilib ketdim uyda. Sojida xola indamadi. Onaning qizidan ko'ngli ranjigani shundoq bilinib turgandi. Dugonasi Layloni o'zlari har gal o'tirib dam oladigan qahvaxonada kutib o'tirgan ekan. Salom alikdan so'ng Farida xavotirli ohangda gap boshladi. Layloj, nima gap o'zi? Tinchmisan? O'zim shunchaki biroz kayfiyatim yo'q edi. Shunga o'tiraylik dedim. Tinchlikka o'xshamaydi o'rtoq. Mendan nimanidir yashirishga urinyapsan. Ichingda istirob bor. Gapir. Bo'l avval sen gapir, keyin men bilganlarimni aytaman. Laylo alam bilan yutinib qo'yib boshini quyi soldi. Aytmasam ham hammasidan xabar topgan ko'rinasan. O'zing gapiraver. Bir narsani aytgani ham qo'rqib qolganman. Hamma meni noto'g'ri tushunadi. Biroq odam sanab meni tushunishni istamaydi. Hamma uchun men yomonman, aqlsizman. Laylo, Farida qahvaxona xizmatchisi qo'yib ketgan yaxna ichimlikni idishlarga quya turib gapira boshladi. Aslida ham xato qilganingni o'zing ham yaxshi bilasan. Meniki u bor gapdan xabarim yo'q. Lekin tunov kuni Nigora o'g'ilchasiga sunnat to'yi qilgan ekan. 5-6 sinfdosh qizlar yig'ilishgandik. Farida shunday deb Layloga zimdan nazar solgandi. Juvon qizarinqirab, lablarini qimtib oldi. Laylo, yaxshi ish bo'lmabdi o'rtoq. Laziz bilan o'rtangizda qanday munosabat bor? Bilmadim-u, lekin Dilfuzaning aytishicha, Lazizning xotini oilamizni buzmoqchi bo'lib yuribdi. Erimning hol-joniga qo'ymaydi. Erim ham quloqidan telefonini qo'ymay, pana-panalarda shivirlagan. Men u xotinni tinch qo'ymayman. Sharmandasini chiqaraman degan ekan. Men g'ibat gaplarga ishonmayman. Ayniqsa sen haqingdagi gaplarga. Shuning uchun
o'z og'zingdan hammasini eshitmoqchiman. Xo'sh, bu gaplar qayerdan chiqyapti? Nega atrofingda bunaqa fisq-fasod gaplar aylanib yuribdi? Farida gapini tugatar-tugatmas Laylo hungrab yig'lab yubordi. Biroz yig'lab qovuridan tushgach, hozirgi holatga sabab bo'layotgan vaziyatni dugonasiga gapirib bera boshladi. Shunaqa degin, bilasanmi meni nima og'rintiryapti? Sen shu holatingda ham o'zingni haq deb bilayotganing. Laylo, dugonajon, axir vijdoning qiynalyapti-ku. Sen nima deb o'ylaganding? Erkak bilan ayol hech zamonda do'st bo'libdimi? Ayol uchun sevgani ham, do'sti ham, o'rtog'i yu yaqin kishisi ham eri bo'ladi. Nahotki shu haqiqatni unutding. Yana Shuhrat aka meni xiyonatkorlikda ayblayaptilar deb eringdan xafa ham bo'lyapsan. Sen xato qilyapsan, dugonajon. Eringdan kechirim so'rashing kerak. Bu yerda uning aybini ko'rmayapman. Uzr so'raganim bilan meni to'g'ri tushunarmikanlar? Ular mendan qattiq ranjiganlar. Laylo najot istagandek dugonasiga iltijoli termildi. Agar istasang, ular bilan o'zim gaplashaman. To'g'ri, er-xotinning orasiga esini yegan tushadi-yu, lekin harakat qilib ko'raman. Shuhrat aka aqlli, mulohazali inson. Umid qilamanki, ular seni to'g'ri tushunib kechiradilar. Lekin sen ham boshqa bunday ishlarni qilma. Sening hayoting, baxting oilang bilan. Do'st, sinfdosh degan gaplar ortda qolib ketganiga ancha bo'ldi. Unutma, ayolning xatosi kechirilmaydi. Ayolni aqldan adashtirmasin. Laylo ovoz chiqarmaygina dugonasining gaplarini tasdiqladi.